yoyinki boy badavlat bo'lib ketgandan keyin, cho'ntagida puli ko'payib ketgandan keyin, zo'r mashinalarni minib, uyini qasr qilib qurib bergandan keyin sabr to'g'risida, kambag'allik fazilati haqida hamma ham gapiraveradi, hamma ham dars o'taveradi. Chunki uni qalbi xotirjam, puli bor, qarzi yo'q, muammosi yo'q. Xotirjamchilikdan, sabrdan, bu qora kunlarga sabr qilishlikni hamma boy badavlat odam ham gapiraveradi. Haqiqiy mardlik nima desa, o'sha sabrdir. O'sha qanoatli bo'lishdi. Boriga shukr qilib, yo'g'iga sabr qilishlikni kambag'al odam, o'sha boshiga musibat tushib turgan, o'sha cho'ntagida puli yo'q odamlar, o'shanaqangi qimmatbaho mashinasi yo'q odamlar aytsagina maqsadga muvofiq bo'ladi. Ana o'shanda haqiqiy qolipga urgan bo'ladi. Chunki qorni to'q odam qorni och odamga bemalol aql o'rgatadi, sabr qilgan. Bir kun emas bir kun sen ham taom yeysan, qorning to'yadi.